Zelenskiy Rossiyaning yashirin 5 ta urush ssenariysi borligini aytdi. Kiyev shimoldan katta xavf kutmoqda. Netanyahu Trampni ogohlantirdi. Tehron yashirin o'yin boshlagani aytilmoqda. Afg'onistonda dahshatli savdo boshlandi. Oilalar 7 yoshli qizlarni tirik qolish uchun sotmoqda. Yer xavf ostida. Elon Musk insoniyatni Marsga olib chiqish sababini yashirmayapti. Rossiya yadroviy raketalarni uchirishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Mudofaa vazirligi bayonot berdi. AQSh dengizda yangi davrni boshladi. Pentagon lazer qurollarini Eron yaqiniga yubormoqda.